Alo. Ha, Jafaromidingiz? Ha. Ha, tushmaysizmi? Yarim soatdan beri kutib turibman. Voy, hozir tushaman, sal esimdan chiqib qolibdi-da. Yo'q, shuni отказ qo'ring billa. Voy o'lay. Qanaqa taksi chaqirib qo'ydim. Buni ovozini qara, vajohatini qara. Tushmaydi buni. Tushsa yirtaman. Jinniman, jinni. Nega badarbas ovoz sohibini kuttirib qo'ydim? Ovozidan kinolardagi Jean-Claude Van Damme, Arnold Schwarzenegger ovozlariga o'xshab ketadi. O'ldim. Tamom, o'ldim. O'zim ahmoqlik qilib kuttirib qo'ydim. Nima bo'lsa bo'ldi. Undan uzrimni so'rayman. Okajon, ming bor uzr. Chiqdingizmi, aka? Urrat ekansan. Chirri. Ovozing bir dunyoni titratadi. Bitta tupurugimga cho'kib o'ylasan-ku. Silvestr Stallonemi deb o'ylama ovozingdan. Nima do'st, aka? Aka dema, hayda. Bitta aka dedi. Aka. Ey,